Nima, hamma qizlar siz bilan asabiylashib gaplashadi? Спокойный savdo qilsak bo'lmaydimi siz bilan? Xo'p, o'zi endi kelgan bo'lsangiz, спокойный hol olgan bo'lsangiz, спокойный savdo bo'ladi siz Bo'ldi, bilan. Shunaqa qilaylik. Bering telefonni. 17. Hop, maniki bilan bir xil bo'lsin sizni. Да, конечно. Manimcha, sochingiz kir. Sochim kir bo'lgani bilan o'zim такой man. Вообще-то. Voy. Mani sochimga qaramaydi. Qaddingizga qaraydi. Sizga nima? Telefonni oling, спокойный savdo qilaylik dedim siz bilan. Hop, nega asabiylashib ketyapsiz? Siz o'zingiz hamma qiznikini qichitar ekansizda. Voy, sal o'zingizni Oling, bosib tez-tez oling. ko'ring mana buni. Ko'ryapman. Nechi pul olasiz buni? 2000. 2000? Да, 2000. Nimani narxi? Telefonni narxi. Telefonni narxi unaqa pul emas u hozir. Shunaqa narx. Ana qarang, sizlarda yozmalar qish almashib qolganmi deyman Man a? shu yerda turaman, tez 5 minutga chiqdim. Ha, mana qarang, muzlab qolyapman. Biza tomonda qish, sizlar tomonda yoz ekanda. Tez tez olsangiz kirib ketaman, sovqatmayman. Hop, nechi pul bo'ladigani? 2000. Bo'ladigan narxini ayting. 2000. Telefonni narxi unaqa emas. 1300. Nima? Вообще 1300. bo'lmaydi, 2000. 1400. Yo'q, bo'lmaydi baribir. Nechi pul qilib berasiz? Siz bilan hali ko'rishmasak bo'lmaydi lekin. Kechira. 1900. 1900, 100 dollar tushib berdingizmi? Да. Yo'q, menga qarang, o'zi yengisi. Manga qarang, panga qarang qilmang. 2000 etdim o'zi. 100 dollar tushaman. Sovqatdim, uyga kirishim kerak. Hop, baqirib tashlamang. Kim aytdi sizga unaqa спортивный kiyim olgan deb? Man zaldan kelyapman. Haydod. Menga qarang, bo'pti, yengisi 1700, 1650, 1700 turibdi. Bu ishlatilgan, 15 ta sikl bu bo'lgan. Aytdingiz. Hop, 1500 dollar beraman, telefon menga o'tdi. O'zi Malika olib tushib narxlatdingizmi? Nechi pul Man narxladi? sekinroq gapiring birinchidan. Ikkinchidan, 1900 dan pastga tushmayman. 1500 dollarga olaman. Ketaman. Cho'chimang. Bo'ladimi? Rozimisiz? Uyingizdan korobkasini olib chiqib kelamiz faqat. Korobkasini olib chiqmabsiz. Rozi bo'lsangiz, simi bilan korobkasini olib chiqib kelamiz. O'zim olib chiqib beraman. Hop, mashitda ekan, birga chiqib kelsak bo'lmaydimi? O'zim olib chiqib beraman Hop, dedim. Sekinroq gapiring, odam uxlayapti, turib ketadi. Menga nima, tanimayman-ku. Hop, Tez tez oling, man ketaman. Hop, bo'ldi, menga qarang. 1500 beraman, chiqamiz, korobkasini sekin menga olib O'zim olib berasiz. tushib beraman. Simini ham olish kerakda. Да, bo'ldi, kutib tursangiz o'zim olib tushib beraman. Shoshilyotgandim. Shuni olib olaman, Man ham ketaman. shoshyapman. Man ham shoshyapman. Olib tushib Bo'l, beraman. rozimisiz 1500 ga? Bo'ldi, давай, kelishdik. Ketdi.